Qara. Gaplarim og'ir bo'lishi mumkin, lekin haqiqat. Agar sen erkak bo'lsang, 30-35 yoshgacha millioner bo'lmasang, pul ishlamagan bo'lmasang, sen o'zingning hayotingni yutqazing. O'zingniki qo'shib, farzandingnikini ham yutqazing. Nima uchun? Chunki 30-35 yoshda tizim senga shunaqa muammolarni tiqadi, seni vaqting bo'lmaydi farzandingning tarbiyasi uchun. Keyin ular senga aytadi, "Okey, vaqtingiz yo'qmi tarbiya uchun? Bizga keltirib bering maktabga, sizday ishchi qilib tarbiyalab beramiz" deyshadi. Menga bunaqa kerak emas. Men shu uchun millioner bo'lganman. Men farzandimni o'zim katta qilishim kerak. Chunki uni hayoti menga kerak, kelajagi menga kerak. U kelajakda men bilan yashaydi. Maktab o'qituvchisi bilan emas. Men ishonaman, farzandimning har bir xatti harakatida o'zim bosh qosh bo'lsam, o'zim tarbiyasi bilan shug'ullansam, trenirovkasi, o'qishi, hammasini pod kontrol bo'lsa, bu farzandimni men Amir Temur qilib tarbiyalashimga ishonaman. Agar men bitta Amir Temur tarbiyalasam, sen bitta Amir Temur tarbiyalasang, boshqasi Amir Temur tarbiyalasa, bu jamiyat qanaqa o'zgaradi tushunabsanmi? Qo'y o'zi katta bo'ladi deyishing mumkin. Mana bu bilan, mana bu matoq bilan katta bo'ladi, xezalak bo'ladi, dalboyoq bo'ladi. Keyin nima bo'ladi? Keyin aytasan, "Nima uchun menga o'xshamading?" deysan. U senga xayrli nima deydi? "Dada, men uchun, meni kelajagim uchun nima qilding?" deydi. Shunda nima deysan? Uyalmaysanmi? Bu kunni ko'rganingdan o'lganing yaxshi. Shu uchun men bu tizimga qarshi chiqaman. Ilm ol, pullik bo'l deyman. Men bir o'zim bu tizimga qarshi chiqib yutqazishim mumkin, lekin harakat qilmasam yutqazishim aniq. Drinking dope turned me to a superhero.